Mahmud Abdulmo'minning bir suhbatini ham jo'natishdi. O'sha suhbatga ko'ra ijtihodiy masalalarda xohlaganini olish haqqimiz bor degan da'voni olg'a surayotgan odamlar bor ekan. Mahmudga o'xshagan odamlarning gaplari olinmasligini isbotlaganmiz. O'zini qilib yurgan bid'at ishlarini shariatdan deb nomlashga qaratilgan. Dalil deb keltirgan narsalari har doim hizb-i tahrirga xizmat qilishgan. Bu mavzuni shar'iy nuqtai nazardan ijtihodiy masala ekanligini gapirib, bu haqida xohlagan odam xohlaganiga ergashaversin deganman deyapti. Mahmudni mana bu usuliga ko'ra kaniyaga muboh bo'lib qoladi unda. Viski, geroin, lirika tabletkasi halol bo'lib qoladi bularni nazdida. Mahmudlar mana shu usulni asoslaydigan odamlar. Hizb-ut Tahrir jamoasini eng katta sifatlaridan biri kashanda bo'ladi. Sigaret nos chekishlik bilan faxrlanadigan odamlar bo'ladi. Mahmud yolg'onchi kazzob ekanligini ochiq oydin odamlarga aytib o'tiribdi. Atrofidagi odamlarni sal qo'poroq qilib aytaman, loh qilyapti. Hizbiylarning faoliyatlarini xuddi shar'iy asos qilib ko'rsatishga urinyapti. Harom narsalarni halol qilib berib, ularni bu jihatdan chiritishlik uchun o'tirgan odamlar. Mahmudni shu faoliyatlari ichida asosan qilgan ishi shu. Mahmudning sharafsizligi, Mahmudning islom ummatining ichida turgan virus, parazit ekanligining dalillaridan bittasi. Mana shunday usul bilan islom ummatini aldashyapti bular. Mahmud aytayaptiki, qo'yaveringlar, mayda masala deyapti. Mahmudlar uchun bu mayda masala. Ularni gapiga kirgan yoshlar o'zlarini dunyo hayotlarini ham xatarga qo'yishadi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi robbil alamin was-salatu was-salamu ala rasulina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Bugün asr namozidan keyin Toshkent vaqti bilan sizlar bilan ko'rishib turibmiz. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni bugungi suhbatimizdan manfaat olib, dunyo va oxiratimiz uchun foydali bir ma'lumotlarga ega bo'lishimizni nasib qilsin. Sigaret to'g'risida, sigaret nos to'g'risida savollar kelib tushdi. Bu savollarga ilova o'laroq barchalarimizga ma'lum, mashhur bo'lgan bid'ati bilan zohir bo'lgan oxiri ahli bid'at ekanligini tan olgan Mahmud Abdulmo'minning bir suhbatini ham jo'natishdi. O'sha suhbatga ko'ra ijtihodiy masalalarda xohlaganini olish haqqimiz bor degan da'voni olg'a surayotgan odamlar bor ekan. Shu Mahmudning gapini gap deb ko'tarib yurgan odamlar bor ekan, ya'ni islom dini ma'nosida, shariat matnlari ma'nosida Mahmudga o'xshagan odamlarning gaplari olinmasligini isbotlaganmiz. Biroz ilmiy faoliyati bor, biroz insofi, shariatni o'ziga muqaddas tushuncha deb tan olgan musulmon odamlar Mahmudga o'xshagan odamlarning aldov, yolg'on, makr, xiyla, so'z o'yini kabi gaplarini olishlari to'g'ri emas. Ular dinlari masalasida, shariatga amal qilishlari masalasida bunday odamlarga o'zlarini jilovlarini berib qo'yishlari o'ta xatarli hisoblanadi. Chunki Mahmudlarda avvalo ilmiy salohiyat yo'q. Undan tashqari bular din, shariat nuqtai nazaridan gapiradigan gaplarini maqsadli gapiradi. Maqsad o'zining faoliyatlarini qonuniylashtirish, o'zini qilib yurgan bid'at ishlarini shariatdan deb nomlashga qaratilgan. Buni uchun xohlagan qoidani, xohlagan narsani topib chiqaradi. Chunki bularning shar'iy asosi yo'q. Shar'iy dalili yo'q. Dalil deb keltirgan narsalari har doim hizb-ut tahrirga xizmat qilish kerak.
Oli Imron surasidagi 104-oyat hizbiylar haqida nozil bo'lgan bo'lishi kerak. O'shandagina ular qabul qiladi. Sigaret haqida savol berishgan ekan. Sigaret haqida savol berganda javob beryapti. Javobini bir eshitib ko'ramiz. Shar'iy nuqtai nazardan uning keyin tahlilini ko'ramiz. Bismillah. Sigaret harom emas deyotgan mavzuda suhbat ham o'rmaganman, savolga ham javob bermaganman. Sigaret halolmi degan bir darslik bor, o'sha yerda ijtihodlar haqida aytib, harom deydiganlar bor, makruh deydiganlar bor, halol deydiganlar bor. Kim qaysi ijtihodda erishadi, bir-biri bilan shu deydiganlar bor, makruh deydiganlar bor, halol deydiganlar bor. Kimga chaqirganman? Darslik bor, o'sha yerda ijtihodlar haqida aytib, harom deydiganlar bor, makruh deydiganlar bor, halol deydiganlar bor. Kim qaysi ijtihodda erishsa, shuni o'shaylar deganman. Ya'ni umumiy odamlarga ijtihodga ergashishlikka chaqirganman. Odatdagi xiylakorlik, makr, ya'ni bu yerdagi makrdan xabardor qilishimiz kerak bo'lgan jihatlari sigaret haqida, sigaret bir kishi masalan uchun deylik, bir odam sigaret halol degan ekansiz desa, unga javob beryaptiki, men bunaqa gap gapirmaganman deb gap boshlayapti. Mahmud bunaqa gap gapirmaganman degan boshqa mavzularda bir necha bor sharmandasi chiqqan odam. Men hech qachon Hizb ut-Tahrirga da'vat qilmaganman. Men hech qachon Hizb ut-Tahrir a'zosilikka odamlarni chaqirmaganman deb orqasidan ozgina fursat o'tgandan keyin Hizb ut-Tahrirni radiosida ishlaganligi ma'lum bo'lgan odam. Onasi Hizb ut-Tahrir a'zosi ekanligi, oilaviy bular Hizb ut-Tahrirning da'vatchilari ekanligi ma'lum va mashhur bo'lib ketdi. Mahmud yolg'onchi odam. Mahmud Alloh subhanahu va taoloning dinida yolg'on to'qiyotgan odam. O'zining vijdoni, o'zining jig'ildoni tijoratida yolg'on to'qsa, gunohi bu qadar bo'lmaydi, bu qadar og'ir bo'lmaydi. O'ziga uradi, lekin bu din nomidan yolg'on gapirayotgan odam. Va gapni davomida qiziqligi, men bunaqa sigaret haqida savolga javob bermaganman, uni halol haromligi haqida gapirmaganman deb davomida aytayaptiki, bir mavzu bo'lgan sigaret haqida, u joyda ijtihodlar haqida gapirganman. Deyapti. Gapirmaganman. Ozgina turib gapirganman. Yuqorida javob bermaganman. Ozgina o'tib 2 sekund o'tmasdan men javob berganman. Javob nima bo'lgan? Sigaret masalasi ijtihodiy masala. Harom deganlar bor, makruh deganlar bor, halol deganlar bor deb umumiylashtirib, bu mavzuni shar'iy nuqtai nazardan ijtihodiy masala ekanligini gapirib, bu haqida xohlagan odam xohlaganiga ergashaversin deganman deyapti. Eng nozik nuqta mana shu joy. Hizb ut-Tahrir jamoasini eng katta, ya'ni zohirda ko'rinib turgan sifatlaridan biri deyarli aksariyati kashanda bo'ladi. Sigaret nos chekishlik bilan faxrlanadigan odamlar bo'ladi. Nimaga desangiz, bu haqda dalil kelmagan innal asla fil ashyai al ibahatu degan qoida bor. Hamma narsa aslida muboh bo'ladi, dalil kelsa haromligiga keyin dalil hisoblanadi deydi. Bu Mahmudni yana bitta tushunchasi bor. Ya'ni hizbiylarda ijmo, masalan, Qur'on ilk dalil, asosiy dalillarimizdan. Ikkinchisida sunnat. Sunnati nabaviy dalil. Uchinchi ijmo, ummat degan tushuncha bor. Ijmoni hizbiylar sahobalarni ijmosi xolos deydi. Sal tushunadiganlari, Mahmud ham biz bilan bo'lgan bahsda aynan shu gapni gapirdi. Ijmo deganda sahobalarni ijmosi qabul qilinadi, qolganlarni ijmosi qabul bo'lmaydi dedi. Bu mutlaqo usulga qoidaga zid narsa. Chunki zamon tatavvur, zamon o'tishligi bilan, davrlar o'zgarishi bilan yangi chiqadigan masalalarda ulamolarning ijmosi talab qilinadi. Ulamolarning ijmosiga ulamolar javob beradi. Sahobalar davrida ochilmagan masalalar ijmosi keyingi ummatning ulamolariga yuklatiladi. Ijtihod masalalari,
bunga o'xshagan narsalarni bir qanchasi ilm asosiga suyanadi. Hizbiylarning mana bu tushunchasiga ko'ra sigaret muboh. Ularning bu usul qoidasiga ko'ra. Ular ummatni ichidan ajrab chiqqanligini bu ususda ham, xususda ham namoyon qilishadi. Lekin bu joyda Mahmud yolg'onchi kazzob ekanligini ochiq oydin odamlarga aytib o'tiribdi. Atrofida o'tirgan odamlar buni tushunadigan saviyadagi emas, unga ergashayotganlar. Bizi Mahmudaxon ajoyib gapirdilar deb ergashib yurishaveradi. Qiziqligi shu. Sigaret to'g'risida bugungi kunga, hozirga kelib, bu gapni gapirganiga qancha bo'ldi bilmadim. 5-10 yil buyog'ida islom ummatining ijmosi bor. Ijmo sigaretning harom ekanligiga. Qur'oni Karim sigaret nos haqida alohida oyat nozil qilmagan, lekin sigaret va nosning ta'siri, ya'ni undan qoladigan asariga ko'ra, ya'ni uning oqibatiga ko'ra islom ummati bil ittifoq bir xil ovoz bilan sigaretni harom ekanligini aytishgan. Bunga ko'p dalillarni keltirishgan. Qur'oni Karimdan dalil. Alloh subhanahu va taolo aytadiki: "Yas'alunaka madha uhilla lakum? Qul uhilla lakumut tayyibat." Yas'alunaka madha uhilla lahum. Odamlar payg'ambar alayhi salatu va salomdan kelib bizga nima halol qilindi deb so'rashdi. Shunda Alloh taolo aytayaptiki payg'ambar alayhi salatu va salomga ayting sizlarga toyibatlar, pokiza narsalar halol qilindi. Boshqa bir oyatda va hurrima alaykum al-khaba'is dedi. Sizlarga, odamlarga, musulmonlarga xabis, iflos narsalar harom qilindi. Bu oyatni tafsiri, sharhi, fiqhiy istinboti, dalili istishhodini chiqargan ulamolar aytadiki, halol pokiza bo'lgani uchun halol. U pokizani jinsi sifati pokiza yaratgan Alloh taolo unga hukm qo'ygan. Hukm bizga halol qilinganligi pokiza bu narsa sifatida. Ya'ni bu joyda jismning o'zi pokiza bo'lgani uchun halol qilindi emas aslida. Aslida Alloh taolo uni halol qilgani uchun u pokiza u. Mana shu jihatdan bilishimiz kerak. Ahli sunnaning avvalgi aytgan bir ikki suhbatlarimizda ham aytganmiz, dalili bu. Sigaretni yer yuzida sigaret haqida har qanday aqli sog'lom odamdan so'ralsa, pokiza narsa demaydi. Pokiza, toza, ajoyib narsa demaydi hech kim. Alloh taolo pokiza narsalarni bizga aytyapti, halol. Yana xabaislarni, xubus narsalarni, iflos narsalarni bizga harom ekanligini aytyapti. Sigaretni xubus ekanligini bugun bil ittifoq dinsiz ham tan olyapti. Dinsiz ateist ham masalan shu sigaretni pokiza narsa, ajoyib narsa demayapti. Nabiy sallallohu alayhi va sallam masjidga kiradigan odamlarga o'zi hukman halol bo'lsa-da yomon hidi bor narsalarni yeb kirishlikdan qaytarganlar. Kim chesnok, sarimsoq va piyozni xom holida yeb olgan bo'lsa, bizning masjidlarga yaqinlashmasin deganlar. Masjidga kirish makruh, ya'ni chesnok va piyoz yegan odamni masjidga kirib boshqa musulmonlarga ya'ni hid ma'nosida ozor berishligi joiz emas. Endi sigaretning sassiq hidi, undan qoladigan asar u hech kim sigaretni yeyish ma'nosida, iste'mol ma'nosida pokiza ekanligini e'tirof qilmaydi. Buni chekib olib masjidga kirishlik baqadri avlo joiz emas. Boshqalarga ozor bo'ladi. Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan sahih rivoyat bor, hadisdan dalil. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilarki: "La darara va la dirar." Zarar berish ham, zararga qarshi zarar bilan javob berish ham yo'q islomda.
İslomda musulmonlarning qoidasiga ko'ra zarar harom hisoblanadi. Zarar boshqaga ham o'ziga ham harom hisoblanadi. Sigaretning turgan bitgani zarar. Na qorin to'ydirmaydi, na chanqoq bosmaydi, na insonga ziynat bo'lmaydi. Va undan saqlangan pulga odam foyda olmaydi o'zi uchun. Faqat isrof, faqat zarar, faqat zarar. Mana bu hadis sigaretning natijasi o'laroq harom ekanligiga eng kuchli dalillardan. Boshqa bir Qur'on Karim oyatida Alloh subhanahu va taolo aytadiki: "Va la tulqu bi aydikum ila tahlukati." O'zingizlarni o'zingizlar halokatga tashlamanglar. O'zimizni halokatga tashlash harom. Halokatligini bilib turib bir joyga o'zingizni tashlashingiz harom. Bu oyatning tafsirida o'zini o'zi o'ldirish haqida. Bir ma'nosi, yana bir ma'nosi shariat ko'rsatgan ko'rsatmalarga amal qilmaslik ham halokat ekanligiga dalil bu. Ikkalasi ham harom. Yana bir boshqa oyatda Alloh subhanahu va taolo va la taqutulu anfusakum dedi. O'zingizlarni o'zingizlar o'ldirmanglar dedi. Bu oyatlar mana shu oyatlarning istishhodi dalilidan ulamolar hujjat olaroq sigaret, nos, chilim va shu tabakaga tegishli bo'lgan shunaqa ishlarni insonga zarar berishi aniq bo'lgan bunday faoliyatlarni bil ittifoq harom deyishgan. Nimaga hizbiylar buni ijtihodiy masala, hamma ijtihodga ergashaversin deyapti. Hizbiylarga yo'l ochyapti. Hizbiylarning faoliyatlarini xuddi shar'iy asos qilib ko'rsatishga urinyapti. Mahmudni shu faoliyatlari ichida asosan qilgan ishi shu. Mana shu ishni amalga oshiryapti. Shariatni dalillarini bilmaydi, lekin unga berilgan savollarni aylantirib, o'rgultirib, bu gapning asl ma'nosi bu, bu asli mayda masala, aslida hizbiy. Hizbiylar eng to'g'ri yo'l, hizbiylarni qilayotgan ishi haq. Deyishlik uchun zamin tayyorlayapti. Boshqa qiladigan ishi yo'q. Bu yo'lda hamma sharafsizliklarni amalga oshiryapti. Shuning uchun birodarlar, bularning ijtihodi qo'shtirno ichidagi aytayotgan gaplari haqiqatni ifoda qilmaydi. Bular ahli bid'atligi aniq. O'zining bid'at faoliyatlarini qo'llab-quvvatlash uchun shariatni o'ziga bo'ysundirishga uringan odamlar. Butun ummat ijmo qilib turgan narsani bular tan olmaydi. Nimaga? Ijmo faqat sahobalarda deydi. Ya'ni bundan buyog'ida xohlagan ishimizni qilaveramiz, yangi chiqqan narsalarda demoqchi. Gapini davomini ham eshitib qo'yaylik. Biz to'g'risi ham shu. Chunki bizda har xil mazhablar hozir qarishib ketdi. Qorishib ketgani nima desa, masalan, O'rta Osiyoda avval ko'proq Hanafiy mazhabi uchar edi. Masalan, Kavkazda ko'proq Shofiy. Masalan, Arab yurtlarida bo'lgan o'sha Saudi Arabistonida Hanbali mazhabini ushlaydi asosan. Oxirgi mahalda qorishib ketdi deyotgani ko'pchilik borib o'sha Saudiyadan boshqadan o'qib keladigan bo'ldi. Yo bo'lmasam o'sha Kavkazdagilar bilan bizikilar Rossiyada bir-biri bilan shu masalalar o'rtasida talashadigan bo'ldi. Xullas, mazhablari har xil, ya'ni ergashayotgan shar'iy tushunchalar hammasi shar'iy, lekin boshqa mujtahidni boshqa tarafdan qarab yechgan masalasi. Ya'ni hammasi noshar'iy emas, birortasi bu kofirdik emas. Shofiy ham Imom Shofiy butun islom ummatini hurmat qiladigan olim. Imom Ahmad Hanbali ham xuddi shunaqa. Imom Azam, ya'ni Abu Hanifa rahmatullohi alayhi ham shunaqa odamlar. Lekin shular bir-biri bilan talashib, bir-birini bid'atchi, bir-birini kofir, bir-birini bittasi halol degan, bittasi harom deb qo'ygan bo'lsa, ikkalasini dushman qilish shunaqa narsaga kirib, hamma yo'q qorishib ketdi. Bu gaplar so'z o'yini. Ya'ni maskasini berkitish uchun mazhablar o'rtasidagi ixtilofli narsalarni o'rtaga tashlayapti. Atrofidagi odamlarni sal qo'poroq qilib aytaman, loh qilyapti. Chunki atrofidagi odamlar ijtihodiy masalalar, ixtilofli masalalar to'g'risida yetarli tushunchaga ega odamlar emas. Shuning uchun bundan foydalanib sigaret va nos masalasi haqida berilgan savolga mutlaqo boshqa jihatdan javob berishga harakat qilyapti. Ya'ni o'zi mutlaqo bu mazhablar o'rtasida ixtilofli masala demoqchi.
ixtilofli masala emas. Bugun ittifoq bor. Islom ummati bil ittifoq bir ovozdan sigaret va nosni harom ekanligiga kelishilgan. Bu innal asla fil ashai al ibahatu degani o'zi mujarrat, ya'ni muboh ekanligi hamma narsaga qoida sifatida o'tadi, lekin uning asari aniq bo'lgandan keyin, asari, ta'siri bil ittifoq tibbiy soha bo'lsin, ijtimoiy soha bo'lsin, o'z sohasining ulamolari tomonidan bil ittifoq ma'lum bo'lgandan keyin uni hukmi ma'lum bo'ladi. Bu sahobalarning ijmosi to'xtagan, bundan keyin ijmo yo'q degan Hizbut Tahrirning botil natijasi shu. Ya'ni ularni manbalarining botilligining natijasi shu. Bu Mahmudni mana bu usuliga ko'ra kaniyaga muboh bo'lib qoladi. Chunki kaniyak Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davrlarida bo'lmagan. Viski halol bo'lib qoladi buni nazdida. Gerayin halol bo'lib qoladi buning usuliga ko'ra. Chunki yo'q edi, Qur'onda ochiq dalil yo'q gerayin haqida. Lidika tabletkasi ichib kayib qo'yib yuribdi odamlar. Halol bo'lib qoladi bularni nazdida. Ya'ni Mahmudlar mana shu usulni asoslaydigan odamlar. Islom ummatini yo bir halokatga tashlab halok qilib yuborishlik uchun yoki shunday harom narsalarni halol qilib berib, ularni bu jihatdan chiritishlik uchun o'tirgan odamlar. Bularni uzilib qoldi. Bularni qo'llab-quvvatlayotgan, orqasida turgan o'sha shohdor, dumi bor shayton sifat toifalar aynan Mahmudlarning mana shu ishlariga ya'ni hamkor. Shuni xohlashyapti. Shu masala shar'iy masala deyapti. Lekin sigaret ishlab chiqaradigan mamlakatlar asosan kofir mamlakatlar. Kofir mamlakatlarning ya'ni dindan mutlaqo ya'ni alohida bo'lgan, shariatni mutlaqo tan olmaydigan, asosan qilgan faoliyati biznes, tijorat bo'lgan tashkilotlar, sigaret kompaniyalari asosan musulmonlarning ichiga buni sotishlik uchun Mahmudga o'xshagan odamlardan foydalanishgan. Ularga zakaz berishgan, ya'ni sigaretni musulmonlar ichiga kiritsak ularni ulamolari bor, ulamolari xalqiga bu harom desa hech kim sigaret chekmay qo'yadi. Buni biroz yengillatib beradigan odamlar bormi desa bor. Kim? Mahmudlar. Bo'pti, Mahmudga aytinglar, shu masala to'g'risida ijtihodiy masala qilib bersin, hech yo'q. Men biroz odamga tushunarli bo'lishlik uchun aytayapman. Mahmud bilan to'g'ridan to'g'ri gaplashishmasa kerak-ku, lekin Mahmudlarning fikriy doirasi shunga musoada beradi, ya'ni imkon beradi. Bular shunaqa odamlar. Bularning usullari yo'q, shar'iy dalillari yo'q. Bu masala hamma ixtilof qilganlar hammasi musulmonlar shar'iy dalillari bor deyapti. Yo'q. Shar'iy dalillari ittifoqan aytilgan bugungi kunda sigaretning harom ekanligiga. Hop. Qorishib ketadigan masalalar bor, shulardan bittasi sigaret bilan nos. Shunaqa qorishib ketadigan masalalarga men o'z pozitsiyamni bildirmaymanda, ijtihodiy masalani har bitta mintaqada o'zini ijtihod qiladigan o'sha mujtahidlarga ergashib yurgan odam bo'lsa, shunday ergashib yuraveringlar. Mana bu gap bilan sigaret va nos ijtihodiy masala. To'g'ri bu ijtihodiy masalaligi, lekin ulamolarning qaroriga ko'ra, xuddi kanyak, xuddi bu gerayin, xuddi viskilarning illati, ta'siri, Qur'oni Karimda kelgan xamir harom qilinganligining illatiga muvofiq kelganligi uchun qiyosan harom qilingan. Sigaret ijmoan harom qilingan, ya'ni ulamolar buning zararlarini Qur'on va sunnatda zararga islom ummati buyurmasligini
sabab o'laroq keltirib harom deyishgan. Mahmud o'zining atrofida yurgan 3-5 ta yosh bolalarni bu usul bilan aldayapti. Ya'ni Britaniyaning Marlboro sigaret kompaniyalarini bizlarda sotilishligiga fatvo beryapti ya'ni. Ijtihodiy masala, qo'yaveringlar, chekaversin. Chekayotgani chekaversin, nima qilasan endi? Buni ham shariy dalili bor demoqchi. Tagida sigaret kompaniyalariga bu ya'ni aksiya uyushtirib beryapti. Mahmudning sharafsizligi, Mahmudning islom ummatining ichida turgan virus, parazit ekanligining dalillaridan bittasi bu. Mana shunday usul bilan islom ummatini aldashyapti bular. O'zini oppoq qilib ko'rsatadi, men aralashmayman, ijtihodiy masala, qorishib ketdi qilib. Asli qorishib ketgan buning o'zini kallasidagi fikri, miyasi, kallasi qorishib ketgan buni. Uni shariatga yuklamoqchi. Esa hammasi unaqli yechim top berib bo'lmaydi. Yechimni asosiy masalalarga qo'yish kerak deb, men asosiy masalalar haqida gapirishlikka vaqtimni sarflayman, shu haqida iloji boricha shuni singirishga harakat qilaman. Yuqorida aytganimizdek bir xil usul. Bular mayda-chuyda masala, bular qorishib ketgan. Men asosiy masalalarga vaqtimni saflayman deydi. Asosiy masala nima deng? Hizbut tahrir deydi. Xalifa o'rnatishimiz kerak deydi. Asosiy masala bu. Har qanday masalani aylantirib kelib, o'shanga taqashlik uchun vazifalangan odam. Shar'iy nuqtai nazardan bilimi yo'q, shariatni to'g'ri tushunadigan odam emas. Buni suhbatlarini men eshitmayman, lekin biror joyda shar'iy matn o'qib, odamlarga uning hukmini aytib berganligini guvohligini eshitganim yo'q. Faqat oldi qochish gap shu. Mana sigaret haqida, nos haqida savol beryapti. Mantiqan o'zining kallasidagi gapni aylantirib, odamlarni sekin bu hech qanaqa arzimagan masala, chekkan chekib yuraversin, qo'yaveringlar, yaxshisi kelinglar, hizb tahrir haqida gaplashaylik deganga olib kelyapti. Hizb tahrirning ahvoli shu. Alloh taolo bu fasoddan, bu jirkanch botqoqdan islom ummatini o'zi asrasin. Hali mayda masalalar bor-da, bir necha xil fikr bor. Masalan, musiqa masalasida ham bir necha xil fikr bor. Shuning men birovga musiqa halol, shuni eshitinglar, kunda ikki mahal eshitib turinglar deb shunaqa bir gap gapirganim yo'q. Yolg'ondan tuhmat qilish uchun kimlardir mana shu yerda kechikib, shunaqa fasod bilan, fitna bilan, buzuqlik bilan shug'ullanib yuradigan odamlar bor. Aytmagan gapingni ham aytdi degizvoradi. Mayda-chuyda masalalar deyapti. Sigaret masalasi mayda-chuyda masala ekan. Bundan 5-6 yil oldin, balki 10 yil oldirdir, Misrda bir kunda 1 million dollarlik sigaret chekilardi. 1 million dollarlik. Bir kunda. Mayda masala ekan bu. 1 million dollarni biz ta'limga sarflasak nima bo'ladi? Islom ummati ta'lim tarbiyasi uchun, ilm uchun bir kunda 1 million dollarni sarflasa nima bo'ladi? Yo, uni sigaretga saplash kerak. Mahmud, bu ijtihodiy masala, qo'yaveringlar demoqchi. Mayda masala bu deyapti. Ya'ni buni ko'zi mayda. Masalalarni, katta-katta masalalarni ham mayda ko'radi. Shunaqa. Imom Molik aytadilarki, Imom Molik xavorijlar haqida aytganlar, xavorijlarning asosiy xususiyati ahli sunnadan ajrab chiqqan sifatlari o'ta muhim masalalarni arzimas masala deb ko'radi. Arzimas masalalarni o'ta muhim deb sanaydi. Bu xavorijlarning sifatlari. Ular sahobani o'ldirishlikni arzimas masala deb ko'rishgan edi. Bir musulmonni qatlini arzimas masala deb ko'rishgan edi. O'zlari o'sha bir nasroniyning bog'idan tushgan xurmoni so'ramay yeb qo'yganligi uchun bir-birini yoqasidan olgan edi. Birovning haqqini yeyapsan deb. Jiddiy masala ko'tarishgan edi. Sigaret dunyoda sog'liqni saqlash tashkilotlari bil ittifoq aytayapti. Yer yuzida rak kasalligi bilan o'layotgan odamlarni 100 da 70-80% sigaret orqali.
%50-60%ni ham deyavering misol uchun. Kamaytirib aytsak. O'zini o'zi o'ldirish. Bir kunda qancha sigaret sotilyapti? Buni puli havoga tutun bo'lib chiqib ketyapti. Bu pulni yig'ib sigaretga mukkasdan ketgan odamlar bor. Bu pulni yig'ib bir yillik sigaret chekkan pulini yig'ib o'g'li uchun kitob olib bersa, o'g'li uchun bir zarur kompyuter yoki bir narsa olib bersa, qanaqa yutuqlarga erishishi mumkin? Katta yutuqlarga erishishi mumkin. Bularni oldini olib, Mahmud aytayaptiki, qo'yaveringlar mayda masala deyapti. Mahmudlar uchun bu mayda masala. Buni jiddiy masalasi xilofat o'rnatish kerak. Va bu da'voni ko'tarish kerak, butun islom ummatini boshiga halokatlar yog'ilib, oyoq osti bo'lib ketsa ham, mana shu da'voda turaverish kerak bu. Ya'ni nimaga? Siyosiy manfaati bor buni. Bunga o'tkazib qo'yib bu gaplarni gapirtirayotganlar buni ya'ni manfaat shaxsiy manfaati uchun buni gapirtirishyapti. Bu yo'lda hech narsadan tap tortmayapti. Demak, birodarlar, mana shu gapni bir yetkizib qo'yay dedim. Bundan keyin ham har turli gaplarni gapirgan. Bir joyda buni o'sha yolg'onlari bir necha bor fosh bo'ldi. Bir joyda men Hizbut Tahrirga hech qachon odamlarni chaqirmaganman deb ozgina turgandan keyin Hizbut Tahrirni rasmana a'zosi ekanligi fosh bo'ldi. Undan keyin ham hech bir ya'ni uzr so'ragani yo'q, kechirasizlar degani yo'q. Bu gap asli mana bu ma'noda deb musulmonlarni aldab yuribdi. Birodarlar, nima uchun biz bular haqida tez-tez to'xtalayapmiz? Chunki ular islom ummatining yoshlarini boshini aylantirishyapti. Ularga nisbatan turli xil xatarli gaplarni o'rgatyapti. Bularning gapiga kirgan yoshlar o'zlarini dunyo hayotlarini ham xatarga qo'yishyapti. Din ma'nosida. Va bular aytyaptiki, sigaret chekib, nos chekib, harom xarish bilan yursa ham Hizbut Tahrir da'vosini ko'tarib yuraverishligi kerak. Boshiga bir musibat kelsa, xuddi sahobalarga kelgandek bo'ladi deb aldashyapti. Yo, birodarlar, yer yuzida faqat musibat sahobalarga kelmagan. Yer yuzida ahli sunnaga qarshi chiqqan odamlarga ham musibatlar kelgan. Kelgan musibatlar. O'sha havorijlarni juda qattiq tazyiqqa olgan Hazrati Ali radhiyallohu anhu, ular qurol ko'targandan keyin urushganlar ular bilan. Shi'alarni vaqtida qattiq tazyiqqa olingan. Ahli bid'atlar ham tazyiqqa olinishi mumkin. Shuning uchun maslakni to'g'ri qilib olishimiz kerak. Umumiy gap shu, birodarlar, sigaretning hukmi bugungi kunda harom. Shar'iy nuqtai nazardan harom. Ba'zi istisnolar bor. Ba'zi istisnolarni ulamolar aytadi. U istisnolar masalan deylik, nima anda darurat tubihul mahzurat. Zaruratlar paytida mahzur, ya'ni hazar qilish kerak bo'lgan, harom qilingan narsalar muboh bo'lishligi bor. Masalan deylik, qamoqxonalarda sigaret pul o'rniga ishlaydi deydi. Sigaretni qamoqxonalarda pul o'rniga ishlatishadi. Ikkita sigaret bersa, bir pachka sigaret bersa, bir ishi bitadi. Ba'zi birodarlar o'sha og'ir kunlarda ham sigaret berib namoz o'qib olishgan, misol uchun. Bularni biz umumiy kulliyot qoidalariga kiritmaymiz. Buni ba'zi ulamolar aytadiki, u joyda unga, ya'ni uning ta'siri uni chekmaydi hech kim. Ya'ni musulmonlar o'zi chekib, undan zararlanmaydi. Pul o'rnida ishlatadi. Bu gaplarni umumiylashtirishlik keragi yo'q. Lekin birodarlar, umumiy ma'noda sigaret va nos haqidagi gaplarda odamlar o'rtasida ixtilof bor, kimdir harom degan, kimdir muboh degan, degani yoki bu halol degan deyapti. Hech bitta odam halol demagan. Muboh halolni bir turi-yu, lekin halol u bayyin. Halol bayyin. Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, innal halala bayyinun. Halol ochiq oydin aytilgan narsa, bayon qilingan. Halolda shubha bo'lmaydi. Va innal haroma bayyinun, harom ham ochiq oydin. Bugun sigaretning harom ekanligiga shubha yo'q. Shubha yo'q, shubha qolgani yo'q.
o'sha Malboro degan sigaretni reklama qilgan odam o'layotganda butun xalqdan uzr so'ragan. Kechirasizlar, men eng iflos narsani reklama qilib umrim o'tdi degan. Chunki umrining oxirida rak bo'lib o'lgan u odam. Uzr so'ragan o'zi, musulmon emas u. Kovboyi shlyapasini kiyib olib reklama qilgan. Rak bo'lib o'lgan. Va sigaretning bugungi kundagi hozirgi kelgan chegarasi sigaret kompaniyalariga sog'liqni saqlash tashkilotlari butun dunyo bo'yicha shart qo'yib qo'yishdi. Sigaret chekish o'ldiradi degan yozuvni yozishga majburlaydi. Endi kalyan ham shu. Tabak, ya'ni tabakaga tegishli bo'lgan barcha narsa chekish orqali bo'lsa harom u. Lekin tabakadan farmatsevtikada olinadigan nikotin yoki uni moddalardan olinadigan dorilar bor. U dorilarni hukmi boshqa u. Uni istiholasi bor, hukmi boshqa narsa ular. U dori tayyorlash kompaniyalari tabaki ekib yetishtirishligida muammo yo'q. Lekin sigaret chekishlik, sigaret ya'ni yo'nalishi harom. Qur'oni Karimda bir necha oyatlarni aytdik, hadis shariflarda bir qancha hadislar bor. Buni aytdik. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, Alloh subhanahu va taolo molni isrof qiluvchilarni yomon ko'radi dedi. Qur'oni Karimda innal mubadzirina kanu ikhwana ash-shayatin va inna ash-shaytana lil insani kafura. Hukama qol Alloh subhanahu taoloning oyatida mubadzirlar shaytonning birodarlaridir degan. Mubadzir mubadzir bu isrofning bir lug'ati. Isrof ham Qur'oni Karimda kelgan. Alloh taolo musriflarni yoqtirmasligini aytgan. Musrif isrofni bir turi, mubadzir ham isrofni bir turi. Musrif nima desa, musrif foydali yoki foydasiz narsalarga ham sarflasa bu isrof bo'ladi. Masalan deylik, halol narsani yediz, to'ydingiz, yana yesangiz isrof bo'ladi endi. Chunki halol edi-yu, lekin endi yeyishingiz isrof. Keyingi to'ygandan keyin yesa harom bo'ladi. Mubadzir bo'lsa, mutlaq harom narsaga ishlatilsa mubadzir bo'ladi. U ham isrof, lekin haromga ketyapti. Halol jihati yo'q uni. Sigaret chekuvchilar shu shaytonning birodarlari sifatida e'tirof qilinadi. Qur'oni Karim oyati shunga ishora qilyapti. Isrof haromdir. Buni ittifoq ulamolarning ittifoqi bilan ta'kidlangan. Buni ogohlantirib qo'yaylik dedik. Mahmudlarni kimligini aksar odam bildi. Alhamdulillahi robbil alamin. Bizga bir qancha tashakkurlar har doim kelib yotibdi. Lekin bu Mahmudlar to'xtash qilayotgan xatosidan tavba qilish, yolg'onlari fosh bo'lsa, makrlari oshkor bo'lsa-da uzr so'rash, kechirim so'rash sharafidan mahrum odamlar. Ular bunaqa insoniylik xususiyatlarini allaqachon o'zi o'tirgan o'sha hizbiy jamoalarini ya'ni yo'liga sotib olgan. Sotib qo'ygan bu bechoralar. Arendada o'tiribdi o'zi. Uni arendaga olib ishlatishyapti. Ishlatib bo'lishgandan keyin tashab yuborishadi, bo'ldi. Shuning uchun uni atrofida o'tirgan odamlar arendaga o'zini qurbon qilib yubormasin. Mana oddiy shar'iy nuqtai nazardan aytayotgan gapimiz, buni qabul qilishlik uchun iymon musulmon birodarlarimizga dalilni hujjatni yetkazdik. Allohim o'zing guvoh bo'l. Subhanakallohumma va bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta va nastagfiruk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي